Mashinada kelmadingizlar? Bizada mashina yo'q. Nima bo'ldingiz? Nimaga chaqirdingizlar? Dadam давление si ko'tarilgan, o'zi yomon bo'layaptilar. Biz ham oldik turku. Jimay turgan odamlarni davolasam, ko'proq pul beraman. Ha, bu o'qishi ham 19, 21-yilda bitiran ekansizda. E, qayerdan bildingiz? Ha, endi qilib o'tirgan qiliqlaringiz karantinda o'qiganingizni bildirib o'tiribdi-da. E, ha, nima? O, men senga aytdim-ku, bo'yina to'qilmaydi bu. Olmini bo'yina to'qilmaydi dedim-ku. Endi mana to'g'ri to'qdik-da, mana ana bu oyog'i to'qli ekanda bu o'zi. Ana, o'zi joyi ekan bu. Aytdim, bo'yina sig'may turibdi bu. Ha, o'lim ham shular qo'lida ekanda. Doktor so'ragan aybi yo'q. Bir kasal pasal davolaganmisizlar shu paytgacha? Bizlar nima deb o'ylayaptilar? Biza borku, singan chiqqan, yurak kasal, keyin ana ich ketma, ich qotma, EKG, MRT, UZI hammasini qilamiz biza. Tushundingizmi? Ha, bu qilayotgan ishlaringiz bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Yo'nalishlaringiz nima o'zi sizlar? MMA.